Assalomu alaykum, birodarlar, charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Hop, ozgina ma'lumot bermoqchimiz. Mana bunaqa narsa yasab olganmiz. Bu o'zi bilsanglar, lazerlarda chiqadi. Mana bu narsa sotiladi. Magnit yumshoqroq bo'ladi. Buniki чёткий. Mana shuni o'rniga qo'yib ketaveramiz. Endi o'zini original o'rniga qo'yadigan baribir yaxshiroq. Keyin yana bitta maslahat. Hamma Knauf, mana саморез dan foydalansanglar, zo'r bo'ladi. O'zini ichida насадка si ham chiqadi. Buni bir Mega Masterda Fayoz ukam eshitib qo'ydilar. O'shandan keyin mana shu ishlatib ko'rdi, ularga rostdan yaxshi ekan. Tavsiya qilamiz. Mana qalin profillarga uncha muncha саморез da o'tish qiyin. Bu саморез ni mana ko'rsatib beraman hozir. Juda tez bo'ladi ishinglar. Uni shundoq tortib ko'rsatib beraman. Tez bo'ladi, qulay bo'ladi. Ishlashga oson. Charchamanglar, hammanglarga Xudo quvvat bersin, siz bularda qiynalmanglar. Sog' bo'lasizlar.